بسم الله الرحمن الرحيم إن المحمود هو الله جل جلاله ومصلى ومسلم عليه محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه صلوات الله عليهم أجمعين بندلرگه نفسلرنه پاکلشنه و خلقلرنه سیقلشنه فرض قلگن الله تعالیه بتمس تگمس حمد و سنالر بولسن Ummatlariga nafsni poklash va xulqni sayqallashda eng go'zal namuna bo'lgan. Ularga bu borada kerakli ta'limotlarni taqdim etgan buyuk xulq sohibi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar bo'lsin. Musulmon ummatining ruhiy tarbiya mashoyixlarining barchalariga Alloh taoloning rahmati bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar va anjumanimiz ishtirokchilari. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining qalamlariga mansub Naqshbandiyya kitobiga bag'ishlanib o'tkazilayotgan bugungi anjumanimizga xush kelibsiz. Alloh taolo bu sa'yi harakatni barchamizga muborak va manfaatli aylagan bo'lsin. Barchamizga ma'lum Qur'oni Karim tilovat qilinganida sakinat nozil bo'lishi, rahmat yog'ilib, farishtalar qurshab olishlari hadislarda zikr qilingan. Shunday ekan, keling, majlisimiz xayrli va yanada fayizli bo'lishi uchun Qur'oni Karim tilovati ila boshlasak. Tilovatni Hasanxon qori domlaga beramiz, marhamat domla. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما يا أيها النبي إنا أرسلناك إِنَّا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم ودع أذاهم وتوكل على الله ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط النورا وفي الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. تشكر. Bugungi anjumanimizga O'zbekiston musulmonlari idorasidan muftiy hazratlarining maslahatchilari va vakillari ustozimiz Abdulhamid Tursun domla ham tashrif buyurganlar. Hozir so'z navbatini O'zbekiston musulmonlari idorasi va hamda muftiy hazratlari maslahatchilari Abdulhamid Tursun domlaga beramiz. Marhamat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام أتمان أكملان على حبيبنا ورسولنا ونبينا وقدوتنا وأستاذنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. محترم أستاذلار، محترم كتاب مخلصلار، خصوصا تصوف بابتدا أزلرنين ilik soliklik yo'llarga qadam qo'ygan barcha aka-ukalar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Haqiqatan ham biz O'zbekiston musulmonlari idorasi raislari muhtaram muftiy hazratlarining bugun Hilol nashrida rahmatulloh alayh ustoz shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf qalamlariga mansub Naqshbandiya kitobining taqdimotiga ishtirok etishlari lozim edi, lekin ba'zi bir muayyan sabablarga ko'ra ishtirok eta olmaganliklari va o'zlarining Ramazon oyi muborak, Ramazon oyi munosabati bilan hamda o'sha
kitobning taqdimoti munosabati bilan siz azizlarga o'zlarining samimiy tabriklarini, so'zlarini aytishlikni kotiblar orqali bizga topshirgan ekanlar, shu vazifani ado etishga harakat qilamiz. Haqiqatan ham O'zbekiston musulmonlari idorasi Hilol nashriyoti bilan o'zaro hamkorlik ishlarini, vazifalarini yaxshi yo'lga qo'yilganligini oldingi faoliyatlarda ham ko'rib kelyapmiz. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari asos olgan bu Hilol nashri o'zining faoliyatida xalqimizga islomning asl mohiyatini tushuntirish va barcha yo'nalishlar Qur'oni Karim, Hazrati Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sunnatlari hamda salafi solihlarning muborak so'zlari asosida bo'lishligini har bir kitoblarda yozib qo'yilganligi orqali ham mana shunday xalqimizni din, diyonat, islomiy e'tiqodlarini yana qaytadan o'rganishlarda katta faoliyat ko'rsatib kelyapganligini hammalarimiz yaxshi bilamiz. O'zbekiston musulmonlari rahbariyati, xususan muftiy hazratlari, barchalaringizni, Hilol nashriyotida xizmat qilayotgan xodimlarni, rahbariyatini muborak Ramazon oyi bilan samimiy tabriklaydi. Hamda sizlarning bu oy munosabati bilan o'tkazilayotgan barcha tadbirlaringiz, faoliyatlaringizda Alloh taborak va taolodan kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qoladi. Hamda kelajakda mana shunday o'zaro va ta'avunu alal birri va taqvoga muvofiq ravishda faoliyat, hamkorlik rishtalari, hamkorliklari nihoyatda mustahkamlanib boradi deb ishonishadi. Bugungi taqdimotimiz u ham bo'lsa Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Naqshbandiya nomli kitoblari xususida ekan. Agar bu kitob mavzusiga chuqurroq nazar tashlaydigan bo'lsak, tasavvuf hamda tasavvufga doir kitoblar nafaqat bizda, balki islom olamida, arab dunyosida, islom keng tarqalgan barcha mamlakatlarda bu yo'nalishda ko'pdan ko'p kitoblar yozilgan va bu yo'nalishdagi shayxlarning umumiy tarzdagi muallafotlari ham arab tilida bo'lsin, urdu tilida bo'lsin va boshqa tillarda, fors, turk tillarida bo'lsin kitoblar ta'lif etilgan. Xususan arab dunyosida tasavvufga bo'lgan muhabbat Abul Hasan Shodali yoki Abul Abbos al-Mursi va ulardan ketingi shogirdlari Ibn Atoulloh rahmatullohi alayhim ajma'inlar tomonidan va ularning oldingi ustozlari Ibn Arabiy tomonidan tasavvufni shakllantirish va tasavvufning asl mohiyati nima ekanligini ko'rsatuvchi asarlar yuzaga kelgan. Biz yana bir narsani faxr bilan aytishimiz mumkinki, tasavvufni ilmiy nuqtai nazardan isbotlab va uni asosi nima ekanligini buyuk vatandoshimiz Hakimi Tirmiziy rahmatullohi alayh o'zlarining bir qancha kitoblarida tasavvufning chuqur ildiziga yetib borib, uni ilmiy ravishda isbotlab berganlar. U kishini Xatmul Avliyo kitobini agar qo'limizga olib qaraydigan bo'lsak, bu narsani ochiq oydin ko'ramiz. Hattoki u kishining Ma'rifatul Asror kitobini varaqlab ko'radigan bo'lsak, nafs pokligi yo'lida
nima ishlar qilishlik lozimligini u kishi mana shu kitoblarda bayon qilganliklarini ko'ramiz. Yurtimiz alhamdulillah Alloh taborak va taoloning izni yu irodasi bilan mana shunday mustaqillik sari yuzlangandan buyon mana shunday ulug'larimiz dinimizni xizmatini qilgan allomalarimizning kitoblari qaytadan nashr etilib, tarjimalar qilinib va hamda biz uchun bir qandaydir tuman ostida bo'lgan ayrim tomonlari ochib berilyapti. Mana shulardan bittasi mana shu tasavvuf haqidagi Shayx rahimahullohning tasavvuf haqidagi kitoblari bo'lib hisoblanadi. Albatta, tasavvufni biz nima ekanligini zamonaviy ulamolarimiz yoki sharqshunos olimlar tomonidan aytilgan, yozilgan kitoblar orqali bilamiz, faqatgina yuzaki tomondan. Alhamdulillah, yurtimizda tasavvufning asl mohiyatini nima ekanligini ko'rsatib beruvchi bir qancha kichik hajmda bo'lsa ham kitoblar nashr etilgan edi. Masalan, buxorolik Abdulg'ofur domla Buxoriy tomonlardan tasavvuf haqida kichik bir risola yozilib, tasavvufning mohiyati nima ekanligini ko'rsatib berilgan edi. Mana bugun alhamdulillah yurtimiz mu'min musulmonlarga katta bir ne'matki, u ham bo'lsa tasavvufni ilmiy ravishda isbotlangan holda tasavvuf karim hamda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning sunnat saniyalariga asoslangan holda ekanligini ko'rsatib beruvchi kitob ham vujudga keldi. Bundan tashqari tasavvuf yo'lga kirgan, ya'ni solih bo'lgan kishi endi tasavvufni yo'lga kirganlarning birinchi darajasi bo'lib hisoblanadi. Shu solihlar nima qilmoqliklari va qanday holda nafsni poklash mumkin ekanligi to'g'risidagi tavsiyalar, zikrlar mana shu rahmatulloh alayhni kitoblarida mujassam bo'lgan. Biz umid qilamizki, tasavvufning bu boradagi mana shunday ta'lifotlar, ya'ni kitoblar yana davom etadi va tasavvufga doir juda ko'plab kitoblar, xo arab tilida bo'lsin, xo fors tilida bo'lsin, xo urdu tilida bo'lsin, bularni inshaalloh aziz o'quvchilarimizga, mu'min musulmonlarga, xalqimizga yetkazishda Hilol nashriyoti yanada jiddiyroq harakat qiladi degan umiddamiz. Alloh taboraka va taolodan siz azizlarga, Hilol nashriyotining barcha xodimlariga, ishchilariga, rahbariyatiga Alloh taboraka va taolodan katta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Hammalariga tinchlik, ofiyat, islom, iymonda bardavomlikni tilagan holda kelajak ishlarda Alloh taboraka va taolo yori madadkor bo'lsin deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tashakkur ustoz. Biz ham o'z navbatida muftiy hazratlari boshchiligidagi O'zbekiston musulmonlari idorasi xodimlarining xalqimiz manfaatini ko'zlab olib borilayotgan, qilayotgan har bir xayrli ishlarida Alloh taolo o'zi madadkor bo'lishini tilab qolamiz. Yig'ilishimizning boisi bo'lgan Naqshbandiya kitobining taqdimotiga kirishishdan oldin Hazrat rahmatullohi alayhining ko'plab yozgan asarlarining ichida aynan ruhiy tarbiyaga oid kitoblarni ko'proq ta'lif etishga undagan omillarni bilish maqsadida u kishining so'zlaridan iqtibos keltirishni maqsadga muvofiq deb bildik. Hazrat rahmatullohi alayh aytadilar: keyingi paytlarda diniy ta'lim muassasalarining ustozlari, imom domlalarimiz va ulamolarimiz ruhiy tarbiya borasida tez-tez savol beradigan, bu borada o'zlariga biror narsa aytib berishimizni iltimos qiladigan bo'lib qolishdi. Ularning savollariga javob izlash va talablarini qondirish maqsadida ulug' tasavvuf olimlarining asarlariga tez-tez murojaat qilishga o'tildi. Oxiri kelib bu borada kitob bitish zaruriyati tug'ilganligini anglab yetildi. Ammo shu bilan birga bu ish o'zining haqiqiy egalari qilishsa yaxshi bo'lar edi degan fikr ham qayta-qayta xayoldan o'tib turdi.
Bu holni tasavvufga oid avvalgi kitoblarni yozishda ham boshdan kechirgan edik. Ushbu ilmning haqiqiy egalari muridlarning tarbiyasi bilan mashg'ul bo'lganliklari uchun kitob yozishga qo'llari tegmasa kerak degan uzr ham esimizga tushdi. Bu esa o'z navbatida avvalgi safarlardagi kabi suv bo'lmasa tayammum qabilida ish tutishga turtki bo'ldi va Alloh taoloning o'zidan madad so'ragan holda ushbu mas'uliyatli ishga qo'l urildi. Alloh taolo bu kamtarona ishga o'zi yordamchi bo'lsin. Unga muvaffaqiyatlar ato aylasin. Bu ishning yaxshilik bilan tugashini va hammamizga foydali bo'lishini nasib etsin dedilar rahmatullohi alayhi. Endi Naqshbandiyya kitobi haqida batafsil taqdimni muhtaram ustozimiz Zufar domladan eshitarkanmiz. Undan oldin bir narsani aytib qo'yishlikni joiz deb bildik. Hazrat rahmatullohi alayhi hayotlik vaqtlarida ushbu kitobni ta'lif etgan bo'lsalarda uni nashr qilishlik imkoniyati bo'lmagan. Lekin shunday bo'lsa-da Hazrat ana shu kitobni elektron holatida shogirdlarga o'zlari boshidan oxirigacha tushuntirib, sharhlab, dars yuzasida o'tib berganlar. Hozir bizga ushbu kitobni taqdim qilib beradigan kishi ham aynan shu majlisda qatnashgan. Ana shu majlisdagi hazratni holatlari, ya'ni dars berishlariga voh bo'lgan va u kishidan sharhini eshitgan ustozimiz Zufar domla bo'ladilar. Hozir kitob haqida domlamizdan to'liq ma'lumotlarni eshitamiz. Marhamat ustoz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qoil fi kitobihi a'udhu billahi minash shaytonir rajim. وَمَن يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَٰئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى جَنَّاتُ عَدْنٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَٰلِكَ جَزَاءُ مَن تَزَكَّى وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ الْأَتَمَّانِ الْأَكْمَلَانِ عَلَىٰ مَنْ قَالَ لَا يَزَالُ لِسَانُكَ رَطْبًا مِنْ ذِكْرِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ وَالَّذِي قَالَ الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أوز كتاب دا كم أوزاتك مؤمن أولارق صالح عملار قلغان حالده كيلسا أنا أوشالرغة آلي جنتلار أستدان أنهارلار أقب ترغان عدن جنتلار بار Unda abadiy qolurlar. Ana shu tazkiya qilgan, poklanganning mukofotidir degan zotga hamdu sanolar bo'lsin. Tiling Alloh azza va jallaning zikrila doim xul bo'lsin degan. Shuningdek, ihson Allohni ko'rib turganingdek u zotga ibodat qilmog'ingdir. Garchi sen u zotni ko'rmasang-da, u zot seni ko'rib turadir degan zotga hamda u zotning oli baytlariyu sahobai kiromlariga va qiyomat kunigacha ularga ehson ila ergashganlarga eng tugal va eng mukammal durudu salovatlar bo'lsin. Amma ba'd. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar, bu qutlug' anjuman qatnashchilari, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Avvalo ushbu kitobni taqdim qilishni aslida unga ahil bo'lmasam ham, menga munosib ko'rishganiga Ismoil jonga minnatdorchilik bildirishni lozim topdim. Hazratimiz bizga bosh bo'lib, ko'pgina xayr barakani qo'lga kiritishimizga sababchi bo'lganlari kabi Ismoiljon ham o'sha xayr barakani bardavom bo'lishida bizga uzoq yillar mobaynida bosh qosh bo'lishini tilab qolaman. Kitob o'z nomi bilan nima haqida ekanligini anglatib turibdi. Shunday bo'lsa-da, ijozatingiz ila tasavvuf haqida biroz to'xtalib o'tishni lozim topdik. Saodat asrining avvalida tasavvuf ilmi boshqa aqoid, tafsir, fiqh va hokazo kabi ilmlar kabi alohida ilm bo'lmagan. Uning barchasi Qur'oni Karim va Sunnati Mutahharada qaror topgan bo'lib, uning nomi ham bo'lmagan. Tasavvuf aslida Qur'oni Karim va Sunnati Mutahharaning ayni mohiyati bo'lgani uchun ham salaflarimiz uni alohida nom bilan nomlamay,
to'g'ridan to'g'ri Qur'oni Karim va sunnati mutahharaga amal qilish deb anglashgan. Nubuvat zamoni odamlardan biroz uzoqlashgach, odamlar orasida ayni o'sha Qur'oni Karim va sunnati mutahharaning mohiyatini tushunish va uni chuqur anglab yetishda nuqsonga yo'l qo'yishlari ko'zga ko'rina boshladi. Bu hijriy 1-asrning oxirlari va 2-asrning boshlariga to'g'ri keladi. Mana shunda tasavvuf deyilmasa ham, ayni tasavvuf yo'nalishi bo'yicha tobeinlar orasida uning ilk poydevoriga asos solgan buyuk zotlar yetishib chiqdi. Ular Uvays Qaraniy va Hasan al-Basri rahimahumullohlar kabi buyuk ustozlar misol bo'ladi. Ulardan keyin tabi'a tobeinlardan bu poydevorni Fuzayl ibn Iyos, Ibrohim ibn Adham kabi rahimahumullohlar buyuk ustozlar davom ettirishgan. Ammo o'shanda ham bu ilm alohida ilm bo'lib ajrab chiqmagan edi. Tasavvufning tarixiga nazar soladigan bo'lsak, tasavvuf va sufiylar kabi istiloh 2-asrning yarmidan xalq iste'moliga o'tganiga guvoh bo'lamiz. Bunga dalil o'laroq Imom Molik va Imom Shofiy rahimahumullohlarining so'zlarini keltirsak bo'ladi. Imom Molik rahmatullohi alayh bu borada aytgan so'zlari mashhurdir. U kishi kim fiqhni o'rgansa-yu, tasavvufni o'rganmasa, batahqiq fosiq bo'libdi. Kim tasavvufni o'rgansa-yu, fiqhni o'rganmasa, batahqiq zindiq bo'libdi. Kim ikkisini jamlasa, batahqiq haqiqatga erishibdi, deganlar. Imom Shofiy rahmatullohi alayh sufiylar haqida shunday deganlar. Sufiylarga shogird bo'lib, ikki so'zdan boshqa foyda topmadim. Vaqt qilich kabidir. Agar sen uni kesmasang, u seni kesadir, degan so'zlari va agar nafsingni haq ila mashg'ul qilmasang, seni botil ila mashg'ul qilib qo'yadi, so'zlaridir. Imom Molik rahmatullohi alayh tasavvuf tarafdori ekanliklarini ochiq ko'rinib turibdi. Imom Shofiy rahmatullohi alayhning esa so'zlariga sinchkovlik bilan nazar soladigan bo'lsak, quyidagi holatga guvoh bo'lamiz. Imom Shofiy rahmatullohi alayh barcha ilmlarini o'zlarida o'zlashtirganlardan keyingina sufiylarni ham haq toifadan deb bilib, ularga shogird tushganlar. Ularning barcha ilmlarini o'rganib chiqqanlarida o'zlarida hali yaxshi o'zlashtirilmagan ikki sifatni topganlari va bu sifatni o'zlarida o'zlashtirishda aynan o'sha sufiylardan foyda naf olganliklarini e'tirof qilganliklariga guvoh bo'lamiz. Endi mazhab boshimiz Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhiga kelsak, u kishining zamonlari bu ikki ulug' imomdan biroz ilgariroq bo'lgani bois, ehtimol u kishining zamonlarida tasavvuf va sufiylar borasidagi so'zlar unchalik rivoj topmagan bo'lganidan ham bu kabi so'zlar u kishidan rivoyat qilinmagandir. Ammo bu u kishining sufiy bo'lmagan degani bo'lmaydi. Misrlik Shofiy mazhabidagi ulamolardan mashhur tasavvuf allomalaridan Imom Abdul Vahob Sha'roniy rahmatullohi alayh Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhining kashf ahlidan bo'lganliklarini rivoyat qilib, ko'pgina qissalarini keltiradi. Kishilarning tahorat olayotganiga nazar solib, ularda qanday gunohlar borligini ko'rganliklari haqida bir qancha rivoyatlar kelgan. Ayni xuddi shu ma'noni ham ta'kidlaydigan 20-asr zamonamizning katta buyuk fuqaholaridan Shayx Tahonaviy rahimahulloh Ilohus Sunan kitobida ham shunga o'xshash qissani keltiradilar. U kishi o'zlarining hayotlarida bo'lgan narsani aynan shu Imom Abu Hanifa rahimatullohga ham bog'lab turib aytadilar. Avvallari ma'lumki bizda o'sha tahoratda musta'mal suv bor. Bu musta'mal suvni bizning mazhabimizda ikki xil qavl bilan yuritiladi. Abu Hanifa rahmatullohi alayhi so'zlariga ko'ra u qattiq najosat. Shogirdlari Imom Abu Yusuf va Imom Muhammad rahimahumullohlarning so'zlariga ko'ra u tohirun g'ayru tahur. Ya'ni o'zi pok, lekin boshqani poklolmaydi. Ammo Imom Mayinni qavllariga fatvo berilgan. Fatvo bo'yicha hamma joyda bu suv pok deb nomlanadi. Ana Imom Tahonaviy rahimahulloh shu narsani eslab o'tib, men shu kungacha mustamal suvni tohir deb o'sha Imom Mayinning qavllariga ko'ra fatvo berib yurar edim. Ammo bir kun umumiy tahoratxonaga kirdimda, odamlarning tahorat qilayotganiga nazar solib, ulardan suvga qo'shilib to'kilayotgan gunohlarini ham ko'rdim dedilar. Mana shunda Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhining nima sababdan g'aliz najosat deb aytganliklarini o'shanda angladim dedilar. Tarixdan ma'lumki, Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh tahorat qilishlarida o'ta ehtiyotkor bo'lganlar. O'zlariga teridan qilingan bir fartukka o'xshagan
to'siqni to'sib olib turib, keyin tahorat olganlar, ana o'sha tushgan suv, ishlatilgan suv qaytib kiyimlariga sachramasligi uchun. Demak, ana shu badanda, insonda sodir bo'lgan gunohlarni, shu badanni yuvishlik natijasida gunohlar to'kilishligi hadislarda bu kelgan, sahih hadislarda. Xosatan shayximiz Alloh rahmat qilsin, hazrat buni ruhiy kitobida, ruhiy tarbiya kitobida batafsil buni bayon qilganlar. Mana shuning uchun Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi davrlarida tasavvuf va sufi kabi so'zlar unchalik rivoj topmagan, ko'p ishlatilmagan bo'lsa ham, biz u kishini sufi bo'lmagan, tasavvuf ahlidan bo'lmagan deya olmaymiz, balki aynan shu narsani aksini hayotlarida ko'rganmiz. Tasavvufning ta'rifi haqida ulamolarning so'zlariga keladigan bo'lsak, Shayx Abdul Qodir Isa rahimahulloh Haqoiq anit tasavvuf nomli kitobida bu haqda 2000 yaqin ta'riflar bor ekan deb keltirganlar. Shayx Ahmad ibn Ajiba rahimahulloh tasavvuf bu malikul mulkning huzuriga qanday sayr qilinishi o'rganiladigan, botinni turli pastkash illatlardan musaffo etiladigan va uni turli fazilatlar ila ziynatlanadigan ilmdir. Uning avvali ilmdir, o'rtasi amaldir va oxiri mavhibadir degan. Shayxul Islom Qozi Zakariyo Ansoriy rahmatullohi alayh tasavvuf abadiy saodatga erishish uchun nafslarni tazkiya qilish, axloqlarni musaffolash va zohiru botinni obod qilish ilmidir degan. Shuning uchun ham Hujjatul Islom Abu Hamid G'azoliy rahmatullohi alayh sufiylar yo'liga kirish farz ayindir. Zotan Anbiyo alayhimussalomlardan boshqa hech kim ayblardan xoli emasdir degan. Bu tasavvuf ilmining buyuk namoyandalari aytgan so'zlar bo'lsa, ayni shu haqda Hanafi fiqhida shuhrat qozongan fuqaholarimiz ham bundan kam so'zlarini aytishmagan. Mashhur faqih katta alloma Ibn Abidin rahmatullohi alayh o'zining Raddul Muxtorga yozgan hoshiyasida shunday deydi. Albatta ixlos, ujub, hasad va riyo ilmi farzi ayndir degan. Shuningdek, Maroqil Falah kitobi muallifi Alloma Shirin Biloli rahmatullohi alayh zohiriy tahorat faqatgina botiniy tahorat ila naf beradi. Hamda g'illig'ash, hiqt va hasaddan poklanib, ixlos qilish bilan ham foydaga erishiladi. Yana qalbni Allohdan boshqa barcha narsadan poklash ila nafi tegadi deydi. Ya'ni mana shu fuqaholarimiz tahorat kitobini bayon qilishda zohiriy tahorat a'zolarni suv bilan poklab yuvishlikni o'zi bizga foydasi kam bo'ladi deb qalbni pokligiga ham fiqhiy kitoblarda urg'u berib ketganligini guvohi bo'lib turibmiz. Shuningdek, Hadiyatul Aloiyya nomli kitobi muallifi bu yuqoridagi o'tgan Alloma Ibn Abidin rahmatullohi alayhining farzandlari Muhammad Alauddin Hanafi Dimashqiy ham hasad musulmonlarni haqoratlash, ularga yomonlikni iroda qilish, ujub, riyo va nifoq kabi qalb amallaridan bo'lgan ifloslikning barchasi harom ekaniga shar'iy matnlar hamda ijmo oshkor bo'lgandir. Balki quloq, ko'z va qalb bularning barchasi ixtiyorning tahtiga daxil bo'ladigan narsalardan mas'uldir deydi. Demak, tasavvuf qalbiy tarafga o'ta ahamiyat qilgandir. Shuningdek, moliy va badaniy ibodatlarga ham ahamiyat berib, musulmon shaxsni xulqiy, iymoniy komil maqomatlarning eng oliysiga erishishi uchun ilmiy, amaliy, haqiqiy yo'lni, tariqatni osonlashtirib chizib bergan ilmdir. U bunda zikr halqalariyu virtlarni qiroat qilishni o'ziga cheklanib qolmagandir. Balki tasavvuf ishonchli, shomili komil ilmiy, amaliy manhaj bo'lib, u oddiy bir insonni namunaviy komil bir musulmon shaxsga aylanishini amalga oshira oladi. Bu amalda sufiylarning ishlari natija berib amalga oshishidagi eng asosiy sabab ularning Sayyidul Xalq va Habibul Haq bo'lgan Sayyidimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga o'ta shiddat ila ergashishlaridir. Zotan sufi qalbi Allohga sof bo'lgan, uning Alloh bilan bo'lgan muomalasi ham sof bo'lgan, hamda Alloh taolo tomonidan unga bo'lgan karomati ham sof bo'lgan kishidir. Naqshbandiya tariqati ayni shu ma'nolarni barchasini o'zida ifoda etadi. Bunga hazratimiz aynan shu kitobda quyidagi narsalarni istishhod qilib keltiradilar. Shayx Abdulloh Dehlaviy Naqshbandiya tariqati haqida quyidagilarni yozadi.
Bu tariqat Haq Taolaning huzurida doimiy hozirlikdir. Islom aqidasini, Ahli Sunna va Jamoa aqidasini mustahkamlashdir va Nabiy sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga ergashishdir, deydi. Ulamolar Muhammad Murod O'zbekiyning Naqshbandiya tariqati haqida aytgan so'zlari quyidagi gaplarni ham rivoyat qiladilar. U sahobaya kiromlarining asl holicha ziyoda ham nuqsonga ham uchramay qolgan tariqatidir. U botinda ham zohirda ham barcha harakat va sakanotlarda sunnatga va azimatga komila iltizom qilgan, bid'at va ruxsatlardan batamom chetda bo'lgan holda ibodatda bardavom bo'lishdan iboratdir, deydi. Shayx Amin Alauddin Naqshbandiy o'zining Naqshbandiya tariqati nedir nomli kitobida quyidagilarni yozadi. Muhaqqiq ulamolar Naqshbandiya tariqati haqida quyidagilarni ta'kidlaydilar. Naqshbandiya tasavvufi o'rtacha va mo'tadildir. U sulukdagi mo'tadilligi, shariatga ergashishi, tariqatning osonligi bilan ajralib turadi. U xususan din ulamolari ichida keng tarqalgan. Naqshbandiy sufilarning qalbi Alloh bilan, jismi banda bilan deyishadi. Bu tariqatdagi nazarni o'ziga tortadigan eng muhim narsa sokinlik, ya'ni uning riyodan xoli bo'lmaydigan baqir chaqiriq, tarannum va tinglashlardan uzoqligidir. Naqshbandiya tariqati zokir namozdan keyin pok holida qiblaga qarab o'tirib, tilini tanglayiga tekkizib, qalbi til harakati ila birlashib Allohni zikr qiladi. Naqshbandiya tariqati mo'tadilligi, osonligi va sunnatga ergashishdan iborat bo'lgani uchun ko'pchilik xususan din olimlari ichida keng tarqalgandir. Naqshbandiy sufiyning qalbi Alloh taolo uchun, jismi xaloyiq uchundir. Bu tariqat eng avval shariatga ergashishga ahamiyat beradi. Keyin zikrda, fikrda, bandalikda, ixlosda, boshqalarini o'zidan ustun qo'yishda va o'zini inkor qilishda bardavom bo'lishni targ'ib qiladi. Deb kitobdagi iqtibosni shu yerda to'xtatamiz va kitob haqida umumiy xulosalarimizni hozir boshlaydigan bo'lsak, muqaddimasida Hazrat kitobni bir ajoyib uslubda boshlabdilar. Biz o'sha darsda o'tgan paytimizda muqaddimasini o'zingizlar keyin o'qib olarsizlar deb amaliy tomoniga o'tib ketilingan edi. Bu kitobni olib o'qib chiqqanimda xayolimda, meni nazarimda u kishi hayotlarini so'nggi bir bosqichligini bilganmikinlar degan bir xayolga keldim. Kitobni muqaddimasida oxirgi o'sha 15 yillik hijratdan keyingi yillarni xulosasini yozibdilar. Kelganimizdan beri mana shuncha ishlarni qildik deb birma-bir qisqaroq tarzda o'zlarini o'sha 15 yillik oxirgi hayotlariga xulosa qilganliklaridan men shunaqa bir tushunchaga keldim. Bemazhablar fitnasini, unga u kishi qanday chora tadbirlar bilan raddiyalar qilganliklari, qaysi kitoblarni ta'lif qilganliklari, nimalarini yozganliklarini birma-bir yozib chiqibdilar. Xo'p. Kitobni o'ta ahamiyatga molik ikki jihatini ko'rdim. Birinchisi tasavvufdagi o'sha Naqshbandiya tariqatini silsilasini u kishi qaytib bizga tiklab berganlari. Ma'lumki, nafaqat bu Naqshbandiya tariqati ilmi bo'lsin, balki barcha ilmlarda o'sha ma'lum sabablarga ko'ra biz uzilib qolgan edik. Ana o'sha uzilishdagi ko'pgina narsalarni Hazratimiz Alloh rahmat qilsin bizga tiklab berdilar, jumladan mana shu tariqat silsilalarini ham tiklab berdilar. Bu silsilada biz e'tibor qilishimiz lozim bo'lgan jihatlar payg'ambar alayhisolatu vasallamdan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu dan boshlanganligini keltirganlar. U kishidan keyin Salmon Farsiyga, u kishidan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu ning nabiralari Qosim ibn Muhammadga, u kishidan keyin Ja'far Sodiqqa o'tib, keyin taba tobiyinlarga o'tib ketganligini bayon qiladilar. Boyazid Bistomiyga, Abul Hasan Xarakoniyga va hokazolar. Ana shu tarixiy geografik nuqtalarini e'tiborga oladigan bo'lsak, Hijoz o'lkasidan sekin astalik bilan Iroqqa, Iroq o'lkasidan sekin astalik bilan Xurosonga bu ilm yetib kelgan va Xurosonda oxiri
Yusuf Hamadoni rahmatulloh alayhining huzurlarida bo'lib, bu kishi hijriy 440-535 hijriy sanalarda yashab o'tganlar, milodiy 1048-1141 yillarda Xurosonda yashab ijod qilganlar va Hirot yoki Marifda vafot etgan ekanlar. Bu kishidan keyin to'g'ridan-to'g'ri bizning Movarounnahr diyoriga bu silsila ko'chib keladi. Bu silsilani Yusuf Hamadoniydan Hoja Abdulxoliq G'ijdivoniy rahimahulloh olganlar va o'zlarini hojakon tariqatiga asos solganlar. Bu asos 8 qoidadan iborat. Mana shu tariqatda u bizni Movarounnahr diyorida aylanib kezib yuradi. Bu kishidan keyin bir nechta sanadlardan keyin 200 yil keyin chamasi Hoja Muhammad Bahouddin Naqshband rahmatulloh alayh shu tariqatni oladilarda va o'sha hojakon tariqatidagi 8 asosga qo'shimcha yana 3 asosni qo'shib o'zlarining Naqshbandiy tariqatiga 11 asoslik qilib 11 qoidalik qilib asos soladilar. Bu ham yana bir necha 100 yil davom etib bizdagi Movarounnahr ulamolarini qo'lida turadida, oxiri yana Xurosonga qaytadi. Hop. Hoja Muhammad Abdulboqiy rahmatulloh alayh 973-1014 hijriy yillarda milodiy 1565 va 1606 yillarda yashab o'tgan ekanlar. Bu kishi Qobullik Afg'onistondan, lekin Hindistonda vafot etadilar, Dehlida. Va o'sha yerda o'zlaridagi ijozani bu bugungi til bilan aytganda estafetani Imom Rabboniyga rahmatulloh alayhiga topshiradilar. Shundan keyin bu Hindlarda qoladi, Hind diyorida qoladi. U kishini o'g'illari, nabiralari, undan keyingilar yana oladida 30-chi shayx bo'lib Mavlono Xolis Ziyoviddin Bag'dodiy quddisa sirruhini qo'llariga keyin ijozat tegar ekan. Bunda endi vaqt ancha kechikib hijriy 1193-1242 yillarda yashab o'tgan ekanlar. Milodiy 1779 yilda tug'ilib, 1826 yilda Shomda, Shom diyorida vafot etgan ekanlar. Bu kishini Hazratimiz bu kishi bilan to'xtatib, undan keyingi silsilani bermasliklarida, bu yerda kitobni keltirmasliklarida quyidagilarni aytadilar. Asl tasavvuf kitoblarida Naqshbandiya tariqati silsilasining mashoyixlari tarjimai hollarini zikr qilish Mavlono Xolid Bag'dodiyning zikrlari bilan to'xtaydi. Buning bir necha sabablari bor. Ammo eng bosh sabab shuki, boshqa tariqatlar kabi Naqshbandiya tariqatida ham Mavlono Xolid Ziyoviddin Bag'dodiy rahmatulloh alayhga dunyo bo'yicha tan olingan shayx bir dona bo'lib kelgan. Ya'ni shu kishigacha faqat bitta shayxdan islomni qaysi chekkasida, diyorining qaysi bir shahrida, viloyatida yashagan bo'lmasin, bay'at olish uchun faqat bir shayxni izlab borib topilganligi ta'kidlab kelingan ekan. Yuqoridagi satrlarda qisqacha tarjimai hollari keltirilgan buyuk zotlar xuddi shu sharafga muyassar bo'lgan zotlardir. U davrlarda islom olami bir butun bo'lgan, orada chegaralar bo'lmagan. Tariqat ishlari avjida bo'lgan. Shuning uchun ham faqat bir shayxni tutish oson bo'lgan. Mavlono Xolis Ziyoviddin Bag'dodiy rahmatulloh alayhining vaqtlaridan keyin esa sharoit tamoman o'zgardi. Islom olami parchalanib ketdi. Islomning asosiy qismi susaydi. Odamlarning e'tiqodi ham zaiflashdi. Binobarin tasavvuf masalasida ham ko'plab muammolar paydo bo'ldi. Endi bitta shayx dunyoning hamma tarafidagi o'z tariqati muxlislarini idora qilishi qiyin bo'lib qoldi. Ehtimol mazkur omillar tufaylidir yoki boshqa sabablarga ko'radir. Har holda ba'zi muhaqqiqlarning ta'kidlashlaricha Mavlono Xolis Ziyoviddin Bag'dodiy rahmatulloh alayh o'zlarining 117 xalifalariga irshodga va odamlarning bay'atini qabul qilishga ruxsat berganlari rivoyati keladi. Ba'zi bir kishilar Mavlono Xolis Ziyoviddin Bag'dodiy rahmatulloh alayhining 300 kishiga irshodga va odamlarning bay'atini qabul qilishga ruxsat berganlarini ta'kidlaydilar. Demak, tasavvuf tariqatidagi silsila aynan mana shu kishini vaqtlarida keskin bir o'zgarishga uchraydi. Bu kishi bir rivoyatda 117 ta, boshqa rivoyatda esa 300 ta shogirdlariga
shayxlik maqomini berganlar va dunyoga ularni tarqatib yuborganlar. Demak, mana hozirgi kunda shayxlarning ham ko'p bo'lishligi va ularni turli yerlarda bo'lishligini asosiy sabablari mana hazratimiz shu kitobda buni sirini, sababini ko'rsatib bizga ochib berdilar. Bu birinchi ahamiyatga molik tarafi bo'ladigan bo'lsa, hazratimiz aynan ana shu silsilani bizga qaytarib olib kelib berdilar, tiklab ketdilar. Ikkinchi ahamiyatli tomoni esa qismi bu ilmiy amaliy tarafi. Aynan o'sha Naqshbandiya tariqatini 11 asosda, 11 qoidaga asoslangan holatda ekanligini bayoni. Buni endi sizlarga men bayon etishni o'zimga lozim topmadim, balki har bir kim, har kishi o'zi uchun shu kitobni olib, kitobni albatta endi ustoz bilan o'qilinganligi maqsadga muvofiq, har kim o'zi o'sha kitobda shu bilan tanishib chiqib, o'rganishligini, amal qilib qolishligini umid qilib qolamiz. So'zimizning oxirida bu kitobdagi xayr barakani barchamiz uchun bardavom bo'lishini Allohdan so'ragan holda barchangizga tashakkur bildirib minnatdorchilik izhor etamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Rahmat ustoz, ushbu taqdim inshaalloh kitobni olib o'qiydigan aziz kutubxonlarga, kitobxonlarga kitobni yaxshi tushunishlik uchun inshaalloh yordam bo'ladi degan umiddamiz. Shu o'rinda qisqacha bir e'lonimiz bor. Siz aziz kitobxonlarga mamnuniyat ila shuni ma'lum qilamizki, hazratimizning Rasululloh kitoblari hamda zikr ahlidan so'rang kitobini 7-chi juzi qayta nashr etilib savdoga chiqdi. Va yana duo qilib turasizlar. Bir haftadan so'ng Qur'oni Karim ma'nolari tarjimasi ham inshaalloh savdoga chiqadi. Bugungi anjumanimizga faiz kiritib tashrif buyurgan aziz mehmonlarimiz, ustozlarimiz bor. Hozirgi so'z navbatini muhtaram ustozimiz Zohjon domlaga beramiz. O'zlari kitob haqida bir ma'lumotlarini bizlarga ulashadilar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم hurmatli ustozlar, aziz mehmonlar, talebi ilmlar, din yo'lida xizmatda bo'lib turgan ustozlar. Alloh taolaga beadad hamd sanolar aytamiz. Mana shunday ulug' ayyomlarda hazratni mana shunday qoldirib ketgan asarlaridan yana birini qo'limizga yetib, ham xalqimizni qo'liga yetib ruhiy tarbiyasini ziyoda bo'lishligida, Alloh taolo bilan bo'ladirgan bog'lanishlarini ziyoda bo'lishligida albatta o'zini hissasini qo'shadigan bir muhim manba bo'lib xizmat qiladi deb umid qilamiz. Albatta har bir mu'min musulmon mana shunday iymon keltirgandan keyin boyagi muborak hadisda aytib o'tilgandek iymon islomdan keyingi asosiy narsa ehson maqomiga erishishlikka harakat qilishlik har bir mu'min musulmonni qalbidan o'tib turadigan holat bo'lishligi kerak. Ya'ni ehson maqomiga erishishlikni mana shunday tariqat yo'li bilan Alloh taologa zikr bilan bog'lanish yo'li bilan bo'lishligini mana shunday aziz avliyolarimiz o'zlarini suluklari orqali, ta'limotlari orqali bizlarga yetkazib ketgan. Faqat bizlardan mana shularni yo'llarini tutib amal qilib ana shu maqomga harakat qilishlik har birimizni burchimiz bo'lishligi kerak. Bu borada payg'ambarimizga ham ko'p hadislari kelgan. Bu kalimatani xafifatani alal lisan va mahbubatani lir rahmon degan masalan har bir mu'min musulmonning qo'lidan keladigan narsa subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azimni doim takrorlab yurishlikni mana shu hadislarida takrorlab qilganlar. Mana shunday aziz avliyolarimiz albatta mana shunday hadislar asosida payg'ambarimizni va Qur'oni Karimdagi ta'limotlar asosida mana shu zikrlarni, tasbihlarni o'zlaricha o'ylamagan, albatta mana shu manbalarga tayangan holda shu maqomlarga erishilgan. Bu valilik darajasiga yetishlik Alloh taolaning o'zi inoyati bo'ladigan holat ekanligini mana shu tariqat ahlilarini hayotiga nazar solsak ko'rishimiz mumkin. Bu narsani mana Fuzayl ibn Iyozni
ahvolida zikr qilinadiki, Fuzayl ibn Iyoz o'zi mo'min musulmon bo'lish bilan birgalikda o'g'irlik kasbini o'ziga hunar qilib olgan inson bo'lgan ekan. Xususan kechalari odamlarning uyiga tushib, o'shalarni tunab, mol-mulkini bosib oladirgan holatda bo'lgan inson bo'lgan. O'sha bir kecha bir xonaga tushayotganlarida endi o'sha xonadan sohibi o'shandaqa solih bandalardan ekan, tilovat Qur'on qilib o'tirgan holatini eshitib qoladi. O'shanda solih ibn o'sha Fuzayl ibn Yoz devordan oshib hovliga tushay deb turganda Qur'onni eshitib quloq solsa-ki, u kishi Alloh taolani ushbu oyatini o'qiyotgan bo'ladi. Astaezu billah alam ya'ni lil lazina amanu an takhsha qulubuhum. Ya'ni iymon keltirganlarga endi Allohdan qalbi qo'rqadirgan holatga o'tish vaqti yetmadimi degan mazmundagi oyatni eshitib qoladida, o'sha devorda turgan holida yetti vaqti ey Alloh deb qalbiga Allohni tajallisi urib, ana o'shandan keyin tariqatga kirib ketadilar. Boshqa valilarni tarixlarida ham o'shanaqa qissalar kelgan. Abdulloh ibn Muborakni tarixida ham Abdulloh ibn Muborak ham ana o'shanday o'zi baquvvat inson bo'lganligi uchun haligi ko'p hozirgi tilda aytadigan bo'lsak, ko'cha yigitlaridan bo'lgan. Bir kun bozorni oldida turganlarida bir qarasaki, bir dehqon qo'lida xalta bilan bir narsa olib kelyapti. O'sha bozorga olib kirib sotib, bolalarga bir narsa qilib ketish maqsadida kelayotganda, u bozorni hali egalari, zo'ravonlari uni qo'lidan haligi narsani tortib olayotgan holatiga duch kelib qoladi. O'shanda hali dehqon yig'lab aytadiki, men bu narsani olib kelishimdan maqsadim payg'ambarimizni hadisiga amal qilib, payg'ambarimizni hadislarida kelgan so'zlarga amal qilib, men shu narsadan sotib farzandlarimga, xususan qizlarimga bir narsa olib borsam, Alloh taolo menga ko'p ajr azimlar nasib qilishini eshitib, shuni olib kelyotgandim. Sen meni o'shandan mahrum qilyapsan deb dod solib turganda Abdulloh ibn Muborak kelib, hali narsalarini olib beradida, qizlaringizga aytingki, o'sha narsani olib borganingizda duo qilsin. Abdulloh ibn Muborakni haqqiga deb duo qilsin. Deb o'shanda Alloh uni qalbiga tajalli qilib, o'shandan tariqatga kirib ketadi. Hamma valilarni deyarli mana shunday tariqa nazar soladirgan bo'lsak, shundaqa holatlar bo'lgan. Allohning nuri tajalli qilib tariqatga kirgan. Bu tariqatda yurganlarni amaliga nazar soladirgan bo'lsak, uni tashqarisidan bilib bo'lmaydi. As-Sari Saqati degan valilardan bir kishi o'z davrida eshitadiki, yana bir qo'shni qishloqda bir o'shanday vali maqomiga yetgan odam bor ekan. Shuni bir ziyorat qilib kelaylik deb birodarlari bilan o'shani ziyoratiga chiqishadi. Ziyoratga ketayotganda qarasalarki, o'sha aytilgan odam bir guruh odamlar bilan bularni ro'parasiga qarab kelayotgan bo'lgan. Shunda Sari Saqati ketayotib, endi qo'l beraman, u bilan ko'rishaman deb ketayotganda haligi odam kelayotganda ro'parasiga tushlab yuboradi. O'shanda Sari Saqati atrofidagilarga aytadiki, yuringlar qaytdik. Bu inson o'zi biz aytgan maqomdagi banda emas ekan. Chunki payg'ambarimizning hadislari borki, tupurganda inson chap tomoniga tupurish kerak, ya'ni mustahab narsa. Valilar demak o'shandaqa mustahab narsalarga ham amal qilib, o'shanda mana shunday ulug' maqomlarga erishgan. Shuning uchun Alloh taolodan umid qilib qolamizki, mana shunday mana hazratda qoldirib ketgan kitoblari diyorimizdagi ahli iymonlarni ham mana shunday tariqat yo'lini to'g'ri bilib, o'shanga amal qilib, mana shunday ulug' valilarni maqomiga yetadigan darajalarga yetadigan martabalarga ko'tarishga sabab bo'lishligini Alloh taolodan umid qilib qolamiz. Va bu kitoblardan bo'lgan savob va samaralarni Alloh taolo shayx hazratlarining ruhlari yetkizib, jannatda maqomlarining yuqori bo'lishligini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat ustoz. Juda mazmunli va ta'sirli suhbat bo'ldi. Alloh taolo ko'p yillab ilm ahllariga ustoz bo'lishingizni va ilmingizdan bahramand bo'lishlarini o'zi bardavom aylagan bo'lsin. Hozirgi so'z navbatini yana domlalarimizga yuzlanamiz. Bugun ustozlarimiz orasida Salohiddin domlamiz ham tashrif buyurganlar.
iltimos qilamiz, o'zlarining mazmunli suhbatlari bilan barchamizni xushnud aylasalar. Marhamat ustoz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Muhtaram ustozlarimiz, aziz talib ilmlarimiz, Hazrat ustozimizning bu go'zal bir kitoblarini taqdimotiga jam bo'ldik. Alloh taolo bu kitobni xalqimizga muborak aylasin. Undan butun xalqimiz istifoda etib, ko'p manfaatli amallarni Alloh nasib etsin. Mana taqdimotni, majlisni olib boruvchi qorakamiz ustoz hazratning so'zlarini aytdilar. Har bir sohaning mutaxassisi gapirsin. Biz mutaxassis emasmiz dedilar. Bizning ishimiz suv yo'lida tayammum dedilar. Mana shu aytgan so'zlari u zotni tasavvuf olimi ekanliklari uchun hujjat bo'ladi. Tasavvufdan nasiba olgan insonlar shunaqa bo'lib qoladi. Ularda amallariga takiya degan narsa bo'lmaydi. Amallar bilan mag'rurlanish, amallarga suyanish degan narsa bo'lmaydi. Ustoz Alloh rahmat qilsin, tasavvuf bilan hayot kechirganlar va juda qattiq hurmat qilganlar va tasavvuf namoyandalarini ham juda ko'plarini ko'rganlar, o'zlari zikr qilganlar va ularni ham hurmatlarini juda joyiga qo'yganlar va bu ilmda nasibalarni olganlar. Tashri'da tadarruj degan qoida bor. Dinda biror narsani mashru qilinsa, darajama daraja mashru qilinish. Ustozimiz Alloh rahmat qilsin, juda mahoratli edilar. Xalqqa ilmni yetkazishlikda ana shu tadarruj uslubini qo'lladilar deb tushunaman men. Boshidan nima kerakligini hammasini anglab yetib, o'sha kerakli fanni vaqtida xalqimizga yetkazib qo'ydilar. Qachon aqoid kerak? Aqoid bo'yicha. Qachon fiqh kerak? Fiqh bo'yicha. Va navbatdagi qachon tasavvuf kerak? Ana shu tasavvuf bo'yicha o'zlarini ilmiy xazinalarini xalqimizga qoldirib ketdilar. Bu tasavvuf bo'yicha ma'lumot, tasavvuf bo'yicha ilmga xalqimiz bugun muhtoj. Xalqimiz bugun chanqoq. Chunki bu masalada savollar juda ham ko'p va tushunmovchiliklar ham undan ham ko'p. Ba'zilar tasavvuf ahlidanman, tariqatdanman deydi-yu, tariqatni bilmaydi. Tasavvuf nimaligini ham bilmaydi. Ba'zilar shu darajada yanglish holatga kirib qolganki, ilm o'qima. Sen bitta pirni qo'lini etagini ushlasang bo'ldi. Shu odamning aytganini qilib yuraver. Ilm o'qish senga hech narsa bermaydi degan tushuncha egalari ham bor. Bu kitobni olib o'qisalar, ana shu fikrdan albatta qaytadilar. Chunki tasavvuf ilmsiz bo'lmaydi. Tasavvuf shariatni bilmasdan bo'lmaydi. Junayd al-Bag'dodiy aytadilarki, "At-tasavvufu baytun va shari'atu babuhu." Tasavvuf bir bayt bo'lsa, shariat uning eshigi. Ya'ni shariat ilmi eshigi. U ilmni egallamasdan turib tasavvufga kirsa tushunmaydi. Shuning uchun tasavvufni ilmsiz tasavvur qilib o'zi bo'lmaydi. Tasavvur qilishlik mumkin emas. Ana shu haqiqatni Alloh rahmat qilsin, ustozimiz bu kichkina mo'jazgina kitoblarda hammasini bayon qilib qo'yganlar. Va shu bilan birga bu tasavvuf masalasida boshqa bir yanglish fikrlar ham bor. Tasavvuf shirk deydiganlar bor. Bu yo'q shariatda, bu yangilik bid'at deydiganlar ham bor. Ularni ham tillari kesilgan. Chunki har bitta so'zlariga hujjat bilan keltirib qo'yganlar. Har bitta so'zlariga tasavvuf to'g'risidagi fikrlarni aytib, o'sha narsaga hujjat keltirganlar. Tasavvuf namoyandalari, ulug'lari nimaga buyurgan bo'lsalar, ularning gaplarini shar'iy hujjat bilan tasdiqlab qo'yganlar. Bugun biz to'la ma'noda aytishimiz mumkinki,
ana shu tasavvuf ustozlarimiz, pirlarimiz, murshidlarimiz bugun ruhlari shod bo'ldi. Ularni qoldirgan narsalarni, ularning qoldirgan ta'limotlarini Alloh rahmat qilsin, ustozimiz hujjat bilan tasdiqlab qo'ydilar. Mana bu holat bir tarixiy holat. Hujjatsiz, ilmsiz hech narsa erishib bo'lmaydi. Aynan ana shu hamma narsani hujjat bilan ustoz yetkazib qo'ydilar. Tasavvufni mana Muhammad Zafar domla ta'riflarini aytdilar. Tasavvufda ko'p ulamolarning ta'riflari keladi. Bir ta'rif at-tahalli bil axloqil hamida va anil axloqir razila. Tasavvuf go'zal xulqlar bilan zinatlanish va razil xulqlardan xoli bo'lish. Razil xulqlardan chiqish tasavvufning bir ta'rifi. Tasavvuf ana shu narsaga xizmat qilgan. Insoniyatni go'zal xulqqa targ'ib qilgan. Insoniyatni razil xulqdan qaytargan. Bugun xalqimiz va butun insoniyat ana shu ta'limotga qay darajada muhtoj? Qay darajada? Uni tasvirlab bo'lmaydi. Butun insoniyat ana shu birgina ta'limotga bugun xuddi havoga muhtoj bo'lgandek yashayapti. Xulqqa qay darajada muhtoj? Biz uzoqqa bormaymiz, namozxonlar misolida ko'radigan bo'lsak, oddiy bir misol-ku, lekin ba'zan shuni aytishlikka to'g'ri kelib qoladi. Namozga shortik bilan keladilar. O'zimiz ro'para bo'lyapmiz o'sha yigitlarga, mayli tashqaridagini qo'yavering. Ha, bu namozga bo'lmaydi bu kiyiming desa, avratim yopiq-ku deydi. Tizzadan pastak-ku deydi. Ana shu yigitlarga tasavvuf kerak. Ana shu yigitlar tasavvufning mag'zini bilmaydi. Agar tasavvufdan azgina o'sha yigitlar nasib olganda bu javobni qaytarmasdi. Bemalol olimga ham, boshqasiga ham, imomga ham avratim yopiq-ku deydi. Ana shu joyda tasavvuf kerak. Alloh taolo Qur'oni Karimda ya bani adam xudu zinatakum inda kulli masjid. Masjiddan murod namoz. Zinatdan murod libos, mufassirlarimiz aytadilar. Har namozga borganingizda zinatingizni oling, libosingizni oling. Shu libosmi namozni libosimi? Oyatni inkor qilyapti. Tasavvuf namoyandalari ulug'larimiz amallarni eng afzaliga targ'ib qilishgan. Eng afzalni qilishlikka muridlarni, shogirdlarni undagan va o'zlari ham eng afzalni qilganlar. Ta'limotlardan bir ulug' ta'limot ittiba'us sunna fil aqvali val af'al. Qavlda ham, fe'lda ham sunnatga ergashish. Tariqat ahllari, namoyandalari hammalari sunnatni mahkam tutganlar. Shu darajadagi Shayx Shibli rahmatullohi alayh o'lim to'shagida yotganlarida tahorat qilolmaydigan holatlarida yonidagi sohiblariga menga tahorat qildirib qo'y deb ishora qildilar. Tahorat qildirib qo'ydilar-da oxirida Shayx Shibli aytdilarki, bu xilol qolib ketdi. Ishora qildilar. Soqolni xilol qilish. O'lim to'shagida vafot oldidan yotib shunday og'ir holatda yotgan odam bitta sunnat tark bo'lishini xohlamadilar. Yordam bergan odam bilib qoldilar, xilol ham qildirib qo'ydilar. Shariatga shu darajada amal qilishgan. Shu darajada. Va yuqoridagi gapimizni yanada ta'kidlaydigan bo'lsak, amallarga takya bo'lmagan. Amallarni ko'rsatib qo'ymaganlar. Bir zot ertalab ishga chiqib ketar ekanlar, nonushtalarini olib va ishda yeymanda deb nasib qilsa derkanlarda yo'lda sadaqa qilib ketar ekanlarda roza tutar ekanlar. Kechki ovqatga kelib iftorlik qilar ekanlar 40 yil. Ayollari ham bilmagan ekan. Ali ibn Husayn rahmatulloh radhiyallohu anhu hazrati Alini imom Husaynning o'g'illari Madinada 100 ta xonadon boqimandilar ekan. 100 ta xonadonga taom ulashganlar qop ko'tarib olib hech kim bilmagan. Kechasi ulashar ekanlar. Kechasi kelib tashib ketar ekanlar. U kishi vafotlardan keyin bilinib qoldi, 100 ta xonadon ochiq qoldi. Qarasizlar, bu odam ta'minlab turar ekan. Yelkalari qorayib ketgan ekan qopni yukidan.
ana shunday amal qilish kerak. Bugungi kunda ana shu ta'limotga qay darajada muhtojmiz? Riyo avjida, manmanlik avjida amallarimiz darro ko'rsatishga harakat qilamiz. Ko'rsatdikmi, riyo aralashdim, bu ketdi. Ayni o'sha Naqshbandiya tariqati suluki maxfi. Maxfi suluk, nafl amallarni faqat o'zing bil deydi. Ichkariga uyinga kirib olib ibodat qilganda hech kim ahling ham ko'rmasin deydi. Duo qilsalar pichir-pichir qilib qiladilar, hech kim eshitmaydi. Amalimni boshqa ko'rmasin, riyo aralashmasin. Degan ana shunday suluki maxfi Naqshbandiya tariqati. Eng ulug' tariqa. Shuning uchun ulamolarning o'rtasida e'tiborga sazovor bo'lgan ulamolar tan olgan, e'tirof qilgan tariqat hisoblanadi. Ustozimiz alayhi rahmona xizmatlaridan Alloh rozi bo'lsin. Mukofotlarini Alloh taolaning o'zi ato etsin. Yana bir bor xalqimizga bu mo'jazgina kichkina, hatto yonda ham olib yursa bo'ladi. Juda qulay qilib Ismoilga ham tashakkurlarimiz bor. Ishlab chiqdilar. Hammamizga manfaatli bo'lishini Alloh taolo o'z nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat ustoz. Bu go'zal, ta'sirli suhbatingiz uchun Alloh taolo umringizga barakotlar ato aylab, ko'p yillab mu'min musulmonlarni mana shunday go'zal suhbatlar bilan bahramand qilib yurishingizni o'zi nasib aylasin. Suhbatlarni yana davom ettiramiz. Mehmonlarimiz, ustozlarimiz oralarida Abdulloh domlamiz ham borlar. Iltimos qilamiz, ular ham bir oz shu borada suhbat qilib bersalar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabi ajma'in amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Tariqatlar xususida juda chiroyli gaplarni eshitdik. Menimcha bu gap ham aytildi shakli. Naqshbandiya tariqasi eng ko'p tarqalgan tariqat dunyoda. Xuddi Imom Azam rahmatullohi alayhining mazhablari dunyo ahlini yarmidan ko'pini tashkil qilganga o'xshab, tariqat bobida ham mana shu Naqshbandiya keng tarqalgan. Hindistonni olasizmi, Pokistonni olasizmi, Misrda va hokazo ko'p joylarda Naqshbandiya tar. Hozir menga gap bir e'tiborimni tortish uchun aytib qo'yishdi. Haqiqatda aslida tasavvuf, pir murshidlik, soliklik asli ma'nosi ustoz shogirdlik. Keyin vaqt o'tishi bilan xuddi boshqa sohalarda bo'lgandek, boshqa maydonlarda bo'lgandek buni ichiga har xil yangiliklar, buzilishlar, evrilishlar, yo'nalishlar paydo bo'ldi. Asli ma'nosi ustoz shogird degani. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eng katta ustoz. U kishiga ergashgan, u kishidan masala so'ragan shogird. Hammasini asli Qur'oni Karim va Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari, hadislari. Buni ma'mala qilib tayyor qilib, minishga tayyor qilib beradigan mana shu tariqat rahbarlari, ulamolar, muftiylar va hokazo. Shuni tushuna olmayapti ba'zi odamga qarasangiz. Ha, endi buni o'zimizning kitoblarda ham gapirilgan. Bitta hovuzga o'xshagan narsa, bittasi u yoqdan oladi, paqirda suvini, bu yoqda bittasi chelakda oladi. Lekin o'sha suv, o'sha suv. Mana buni hozir bugun juda yaxshi tushuntirib berishdi. Rahmat sizlarga. Alloh subhanahu va taolo bularni yozib bizga qoldirgan shayx hazratlarini o'zini rahmatiga olgan bo'lsin, maqomlarini baland qilsin. U kishini ishlarini davom ettirayotgan farzandlarimizga, ukalarimizga, hammalariga ko'pdan ko'p tavfiq, hidoyat, muvaffaqiyatlar tilaymiz. Alloh kuch-quvvat bersin, umrlariga, rizqlariga barakot bersin. Barchamizni
dünyayı ahiretlerimizden Allah Subhanahu ve Teala uz abad kısın. Rabbena hablana min ledünke rahmeten ve hayyi' lana min emrina rajada ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in bir rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve rahmet ustaz. Allah Teala sizi hem daima uz selamet eylesin. Mehmonlarimizdan agar bugungi taqdimot, ya'ni kitob yuzasidan so'zga chiqmoqchi bo'lganlar, fikr, mulohazalari bo'lsa, bemalol chiqishlari mumkin. Ilm ahllari, assalomu alaykum ulug' yoshlar. Mana bugungi ajoyib bir kunlarda shohidi bo'lib turibmiz. Mana hazratimizni mana haqqan naqshband degan shunday bitta so'zlari bordiki, haqiqatan shu bana tafsil yozilibdilar. Qalbing Allohda bo'lsin, qo'ling ishda bo'lsin degan bir ulug' bir nimalari borki, albatta bunga so'zib biz riyo qilishimiz kerak. Bu tarix ko'zgu. Mana bugungi kunga olib kelib, bugungi kunda ayniqsa yoshlarimizga berilayotgan ta'lim tarbiya, bizningki yoshlarimizga, xalqimizga yetkazilayotgan bu ulug' ish albatta bu kelajagi ulug' ulug' yo'llarga olib boriladi. Bugungi o'tkazayotgan tadbirimiz ham bejiz o'tilmagan. Avvalambor 130 yilga yaqin mustaqil tuzum davomida yashadik. Albatta bu din nima, qanday bir ota bobolarimiz qanday bo'ldiki, hattoki namoz o'qishlar, hattoki janozada ham qatnashish imkoniyatlari bo'lmagan davrlarni siz ahli ilmlar yaxshi bilamiz. Aynasa kesi olim ulamolarimiz. Allohga bu yerda shukronalar kim? Mana mustaqillik sharofati bilan biz o'zimiz kimligi ekanligimizni, kimlarning avlodi ekanligimizni mana bugun har bir qadamimizda, har bir shohida ko'rib turibmiz. Mana yurtimizdagi ulug' allomalar haqidagi yozilgan kitoblar. Ayniqsa mana hazratda yozilgan kitoblari mana shunday bir joylar borki, oila haqiqatan ham birinchi qadam bo'ladigan bo'lsa, oila haqidagi yozilgan baxtli oila kitobini har bir bugungi yoshlarimiz, ayniqsa yangi turmush qurayotgan oiladagilar albatta bu kitobni o'qib va uni o'qish kerak. Chunki hamma narsa oiladan boshlanadi. Ayniqsa yoshlarimiz halollik, poklik, unga berilayotgan e'tibor albatta bu sizu bizlarni kelajagimiz va sizu bizlarni davomchimiz bo'ladi. Bu har bir kitoblari, mana kuni kecha mana Qur'oni Karimdagi kitoblari va barcha kitoblarni aytamizki, buni behisob behisob buni albatta buni bebaho kitobligini o'zimiz guvohi bo'lamiz. Mana siz yoshlar ayniqsa mana shu berilayotgan ustozlarni bugungi faoliyat ko'rsa, keksa avlodlarni ularni har bir bebaho so'zlarini eshitib, undan siz bizlar foydalanamiz ham farz ham qarzdir. Avvalambor mana kuni kecha hammanglarni ham 9-may xotira va qadrlash kuni deb aytilgan. Albatta, bu ham mustaqilligimiz sharofati bilan avvalambor qadrlash, o'tganlarimizni yo'qlash har birimizga ham burchimiz, ham farzimiz, ham qarzimiz. Qoranglar, mana yurtimizda olib borilayotgan ishlar, ayniqsa mana kuni kecha mana bu yil ayniqsa prezidentimiz tomonidan olib borayotgan qorilarga berilayotgan e'tibor qani endi, qani qachon bir bizni ota bobolarimiz shu kunlarni orzu qilib o'tib ketganki, qani bu kunlarga ular ko'rgan bo'lsa-da yoki mana hazratimizni o'zi ko'rgan bo'lganda edi, menimcha yanada bu odamni ijodida ijod qo'shilib bu insonga nisbatan yana butun umrlarini bir nima qilardi. Afsuski hayot shunday ekan. Kelish bor, qaytish bor. Alloh taolo tomonidan berilgan umrni ma'lum bir asha darajada yashar ekanmiz, albatta qaytishimiz ekan. Lekin bu insonda, bu ulug' aziz insonni hech qachon, hech vaqt buni hayotimizda, qalbimizda doimo bir hammamizning qalbimizda bo'ladilar. Mana qarangki, bugungi men davramizni ishtirokchisim, bizni bu yerga taklif etilishining ham sababi hazratni bojalari Odil hojaga Azimovni aytdilarki, shunday bugun tadbir bo'lyapti, shu yerga boringiz deb maqilganida bizni ustoz bo'ladilar. Shu odamni taklifi bilan mana biz ulug' insonlarni ko'rdik. Mana bu yerdagi bir chiroyli ma'ruzalarni eshitdikki, qalbimiz bir olam bo'ldi. Mana yurtimizda olib borayotgan bu siyosatimiz, qilayotgan ishlarimiz, prezidentimiz shaxsan o'zlari nazorat qilib olib borayotganlari, ayniqsa sizlarga, barcha ilm ahllariga berayotganlarga behisob shukronalar qilamiz. Avvalambor hammanglardan mana kirib kelayotgan ulug' ayyom Ro'za-i Ramazon oyi bilan chin qalbimdan Adliya vazirligi tomonidan barcha faxriylarimiz nomidan barcha hammamiz ahli mo'minlar qatorida muborakbod etaman. Sizga sog'lik salomatlik, mana shunday ulug' chiroyli davralarda sizlardan hamisha har doim
sizlarni mana shirin suhbatinglardan bahramand bo'lish barcha yoshlarimizga, barchalarimizga Alloh nasib qilaversin. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat, salomat bo'ling. Uzoqdan shunchalik bir e'tibor ko'rsatib, qadam ranjida aylabsiz. Alloh taolo qadamingizlarga o'zi hasanotlarini ko'paytirib bergan bo'lsin. Barchamizga ma'lum, oylarning sultoni bo'lgan Ramazon oyining boshlanishiga ham sanoqli kunlar qoldi. Taqdimoti bo'layotgan ushbu kitobning aynan Ramazon oyidan oldin taqdim qilinishligi mo'min musulmonlar uchun go'zal tuhfa bo'ldi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Sababi mo'min kishi Ramazonga nafsini poklab, uni tarbiyalagan holatda kirishi, gunoh ma'siyatlardan tiyilgan holda uni qarshi olishi shariatimiz talabidir. Inshaalloh ushbu kitob ruhiy tarbiya borasida mo'min musulmonlarga ajoyib qo'llanma bo'ladi deb umid qilamiz. Hozirgi so'z navbatini muhtaram ustozimiz Ismoiljon Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf domlaga beramiz. Marhamat domla. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Robbil Alamin vassalatu vassalamu ala xayr xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlarimiz, avvalambor hammangizni bugungi taqdimotga xush kelibsizlar deymiz. Bizdan oldingi gapirgan ulug' ustozlarimiz hammamiz uchun kifoya qiladigan gaplarni gapirdilar. Bu borada biz ularni oldida bir so'z aytishimiz ham o'zi noo'rin bo'ladi. Shuning uchun fursatdan foydalanib hammangizni kirib kelayotgan muborak Ramazon oyi, oylarni sultoni bo'lgan oy bilan tabriklayman. Avvalambor o'zimizni nomimizdan, o'zimni nomimdan, oila a'zolarimiz, bu yerda yig'ilgan hazratimizni, mana safdoshlari, birodarlari, undan keyin mana imom xatib domlalarimiz, ahli ilmlar, shogirdlari nomidan va hozirgi kunda hazratimizni ishlarini davom ettirib turgan Hilol Nashr matbaa majmuasi xodimlari, ishchilari, xizmatchilari nomidan chin qalbdan qutlashga ijozat berasizlar. Alloh taolo bu oyni hammamiz uchun chiroyli bir fursat, ajr savoblarni ko'plab kasb qiladigan oy. Shuning bilan Qur'on oyi bo'lgan bu oyda Allohning kalomidan hammamiz o'zimizni, nasibalarimizni olishligimizda yordamchi bo'lsin. Bu oyni kunduzlarini, ro'zalarini chiroyli qilib tutib, kechalari qoyim bo'lishligimizni o'zi hammamizga muyassar aylasin. Bu baxtga hammamizni musharraf qilsin. Hammangizga yana bir bor bu muborak oy qutlug' bo'lsin. Qadamlaringizga hasanot. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat domla, Alloh taolo sizni aziz xalqimizga ko'p yillab ziyo, ma'rifat ulashishdek sharafli xizmatda bardavom bo'lishingizni o'zi nasib aylasin. Hamma narsani oxiri bo'lganidek, bugungi anjumanimiz ham nihoyasiga yetib bormoqda. Uni xitomi misk bo'lishligi uchun bu deyarli bizni odatga, an'anamizga aylanib qoldi. Uni xatmi Qur'on bilan nihoyasiga yetkazish. Bugun ham azizlarimiz tomonidan 60 bitta xatmi Qur'on taqdim qilingan. Ana shuni qorakalarimizdan iltimos qilamiz, bag'ishlab berishadi. Albatta, hadislarda xatmi Qur'ondan so'ng qilingan duoni mustajob ekanligiga shak shubha yo'qligi zikr qilingan. Biz ham mana shunday mustajob bo'ladigan duodan umid qilgan holatda qorakamizdan iltimos qilamiz, xatmi Qur'onni bag'ishlasalar, so'ng ustozlarimiz bir xayrli duolari bilan barchamizni bahramand aylaydilar. Marhamat. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. لم يلد ولم يولد
وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم نور قلوبنا وعقولنا بنور القرآن الكريم وحسن أبداننا بتلاوة القرآن الكريم وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن الكريم يا پروردگارا عقلارمزنا قلبلارمزنا Qur'on nuri bilan munavvar qiling. Qur'on hidoyatiga o'zing boshlagin. Qur'oni Karimni bizga bu dunyoda hidoyatchi, qiyomatda shafoatchi, sirot uzra nur, jannatda rafiq va do'zax olovidan satr hijob qiling. Qilingan xatmi Qur'onlarni savoblaridan o'tgan barcha aziz avliyolar, mu'min va mu'minot, musulmon musulmonlar, xususan Shayx hazratlarini Alloh bahramand aylab, yotgan joylarini ruhi rayhon va jannatin na'imlardan qilgin, maqomlarini baland aylagin. Alloh subhanahu va taolo u kishining ota-onalari hammalarini ham Xudoy tabaraka va taolo maqomlarini baland qilib, yotgan joylarini munavvar aylasin. Qolgan hamma zurriyotlariga, ahli baytlariga Alloh subhanahu va taolo tavfiq, hidoyat, muvaffaqiyatlar ato qilgin. Samoviy arozi ofatlardan o'zing saqlagin. Hammamizni Alloh subhanahu va taolo iymonda, islomda sobit qadam qilib, dunyoyu oxiratlarimizni obod qilgin. Rabbana hablana min ladunka rahmatan va hayyi lana min amrina rashada. Rabbana hablana min azvajina va zurriyatina qurrata ayun va ij'alna lil muttaqina imama. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره انك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين رحمت استاذلار bizdan uzr so'ragan holatda bir iltimos bir yana bir xayrli duo umididamiz mana bu anjumanni o'tkazish uchun tunu kun xizmat qilgan birodarlarimiz, kamerachilar, gulchilar, mana bunday chiroyli o'rinlarni qilgan, mana shunday chiroyli sharoitlarni yaratib bergan azizlarimizni haqlariga ham bir xayrli duo qilib berishinglarni istagidamiz. Rahmat. Yo Parvardigora, bularni hammalarini nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa, o'zingni g'aybiy xazinangda ravo qilgin. Farzandlarini barchalarini solih va soliha farzandlardan qilgin. Umrlariga, rizqlariga barakot bergin. Nimaiki yaxshi niyat qilgan bo'lsalar, Alloh subhanahu va taolo o'zi nasib etsin. Rabbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azobannor va sallallohu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabi ajma'in bi rahmatika ya arhamar. Rahmat. Qadamingizlarga hasanat. Rahmat. Salomat bo'linglar.